Ustozi bo'lmasa birodarlar, ustoz yo'q joyda shayton kelib o'tirib olar ekan, men ustozman deb. Endi kitobdan ko'rib faqat ustozi yo'q, borib o'qib o'qiy yoki gapirib o'zini tengi yo'q deb hisoblab qoladi. Men deydi faqat. Odam ilmi qancha oz bo'lsa yoki ustoz bo'lmasa o'zini olim deb e'lon qiladi. Man qala ana alim fa huwa jahil. Kim men olimman desa u johildir. Olim odam, ko'p kitob o'qiydigan odam o'qigani sayin ilmi ozligini bilib boradi va gap kamayib boradi. Gapirishga qo'rqib boradi oxiri. U o'qigani sayin inson qo'rquvi ko'payib boradi. O'qigani sayin hech narsa bilmasligini, gapirishga haqqi yo'qligini bilib boradi. Rosa o'qigan odamlar kam gap bo'lib qoladi bizlaringiz.